Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, do'st birodarlar, yangi chorva ishqibozlari akalar, navbatdagi Arashan qo'chqorimiz, navbatdagi Arashan zotli qo'chqorimiz akalar, zotga olaman degan aka ukalarga yangi shakka chiqyapti, hali endi tishini tashlabdi. Hop, toza yuzligi, toza oq yuzli Arashan qo'chqor akalar. Bo'ylari 85 plus 85 ga beramiz akalar, Alloh xohlasa qo'chqorimiz o'ta go'zal. Mana разрез larini ko'ring buni jonivorni. Oyoq qo'llari, gazlari o'ta uzun holatda akalar. Olib chiroyli baraka topadi. Haqiqiy go'zalidan boqaman degan aka ukalarga 50 ta sog'lig'ingiz bo'lsa ham akalar bemalol evlaveradi. Rosa kuchida, o'ta спортивный holatda akalar qo'chqorimiz mana. Orqalari ham mana oyoq kengliklari ham чёткий, разрез lari o'ta go'zal. Mana akalar. Pichilmaydigan holatda akalar. Mana yuzlari ham tiniq akalar qo'chqorni. Oldini qarang, oldini zo'rligini jonivorni. Xudo xohlasa akalar, qo'chqorimiz o'ta go'zal, rosa o'zini qo'yishiga kelgan. So'lg'a qo'ysangiz kushot o'zini ko'rsataveradi Xudo xohlasa qo'chqor. Shunday ketadi akalar, haqiqiy o'zini cho'zib tashlaydi akalar. Yurgizcha oyatini oldinroqqa yurishtirishni sal bosh qo'yib. Jonivor. Qo'chqor haqiqiy спортивный holatda akalar. Alloh xudo xohlasa chiroyli baraka topasiz. Xudo xohlasa olasiz akalar qo'chqorni haqiqiy o'ta uzun. Maza qilib boqasiz, qo'chqorga sovliqqa qo'shib qo'llarini olasiz inshaalloh, go'zal bo'ladi. Hozir Arashanni qidirgan aka uka do'st birodarlarga shuni jo'natib qo'yamiz akalar. Toza zot bobidan mana akalar. Qo'chqorni haqiqiy o'ta классный, элитный variant akalar. O'ylab o'tirmay shuni jo'nataverasiz. Xo'p, buni akalar bo'ladigan joyi narxi qimmat emas. $8 akalar dastlabki xizmatimni yetkazib beramiz inshaalloh. Aloqa chiqasiz. Qo'chqorni haqiqiy klasi. Bo'ylari 85. Gazi ham 85. Akalar qo'chqor. Yurgizchi. Ko'ra. Xolos aloqa chiqasizlar akalar, qo'chqorni dastlabki xizmati vodiy bo'ylab Toshkentgacha mutlaqo бесплатный, Buxorogacha бесплатный akalar. Alloh xohlasa aloqa chiqasiz. Xudo xohlasa ish bitadi akalar. Qo'chqorni haqiqiy go'zal ekan. Yonib o'tib. Sekin qo'yaver, qo'yaver. Qo'yaver.